tumanidan Qo'qon shahriga kiraverishdagi hududdamiz. Aynan mana shu yerda o'z avtotransport vositasida salkan 3 kg gashish giyohvandlik vositasini olib ketayotgan fuqarolar qo'lga tushdi. Siz tasvirda ko'rib turgan qo'liga kishan solingan mana bu shovozlar asli marg'ilonlik bo'lib, ular tanishlari Hakimovdan olgan buyurtmaga asosan Toshkent viloyati Ohangaron tumani hududiga yashirib qo'yilgan 2800 gram gashish giyohvandlik vositalarini olib kelish uchun borishadi. Telegram orqali geolokatsiya va giyohvandlik vositasi yashirilgan joyning fotosuratini olgan Sodiqov va Yakubovlar manzilni adashmay topib borishadi va buyurtmani olib ortga qaytayotgan paytda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan qo'lga olinadi. Jinoyatga doir voqealar rivoji quyidagicha tus olgan. Fuqaro Hakimov 2022 yil fevral oyi o'rtalarida jinoiy sherigi Tahirov bilan ko'rishib, unga 2 kg gashish giyohvandlik vositasini 12400 AQSh dollariga topib, yetkazib berish bo'yicha kelishib, Tahirovdan 7000 AQSh dollari miqdoridagi pul mablag'larini oladi. Bundan tashqari Hakimov jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2022 yil fevral oyi oxirlarida jinoiy sherigi Gafurov bilan ko'rishib, unga 1 kg gashish giyohvandlik vositasini 5000 AQSh dollariga topib, yetkazib berishni aytib, Gafurovdan 4900 AQSh dollari miqdoridagi pul mablag'larini oladi. Buyurtmalarni yetkazib berish maqsadida oldindan tanish bo'lgan jinoiy sheriklari Sodiqov, Yakubov va jinoyat ishining ularga oid qismi alohida ish yurituvga ajratilgan boshqa shaxslar bilan bir guruhga birikadi. 2 kg 800 gram gashish giyohvandlik vositasini Tojikiston Respublikasidan O'zbekiston Respublikasi hududiga kontrabanda qilish orqali qonunga xilof ravishda olib kirilib, yashirib qo'yilgan joy manzili haqidagi ma'lumotlarni olgan Hakimov ushbu ma'lumotlarni jinoiy sheriklari Sodiqov va Yakubovlarga beradi. Tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilib, 2022 yilning 18 may kuni 3,120 gram gashish giyohvandlik vositasini qonunga xilof ravishda saqlab kelganligi aniqlanib, ashyoviy dalil tariqasida olinadi. Yuqoridagi holatlar yuzasidan yuritilgan jinoyat ishi Qo'qon shahar sudida ko'rib chiqilib, mavjud dalillarga baho berib, quyidagicha hukm chiqardi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 28 moddasi orqali 246 moddasining 2 qismi hamda 25 moddasi orqali 273 moddasining 5 qismi bilan malakalanib, jinoyatlar majmui tariqasida uzul kesil o'tash uchun 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum jazosi tayinlandi. Jinoiy guruh a'zolaridan biri ishtirokchilik darajasini inobatga olgan holatda 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum jazosi tayinlandi. Shuningdek, guruh a'zolaridan biri Gafurovga Jinoyat kodeksining tegishli moddalarini qo'llab 11 yil muddatga, sudlanuvchi Sodiqovga 8 yil 6 oy muddatga, Yakubovga esa 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi.